Adamız. Murat Akamga kinematografiya agentligi tomonidan taqdim etilgan ko'krak nishonini olib keldik. Murat Akam juda ham ruhiyatlari yaxshi, ijod qilishga tayyor. Mani uzoqdan ko'rib birdan tanidilar, eski qadrdonchiligimiz bor. Murat aka, mana bu yerda ozgina shamollabdilar. Mana muxlislar sizni kuzatayapti. Sizni sog'indik desam, deysiz. Rostdan sog'indik. Mana juda ko'pchilik sizni kutib o'tiribdi. Fikrlaringizni, o'zingizni. Isib ketdi. Ha. Bir faizli xonadonlarda dedilar. Mana sizga hamma salomlashyapti. Murod aka, yaxshimisiz? Salomat bo'lasin. O'zbek kinosini temir erkagi. Mana shunday yozishyapti. Ko'rdingiz qanaqa eslashadi mana. Fikrlaringiz bilan ozgina tomoshabinlarimiz bilan, muxlislar bilan bir o'rtalashing. Yani assalomu alaykum deyapti sizga. Qadri baland bu insonni xalq oldida deyaptilar mana tomoshabinlar deyapti. Dubaydan sizga salom aytishyapti mana Madina xon. Yaxshi yursin. Hammaligini qatta bo'lsa ham hech qanday ishligi yurmoq. Dunyoning to'r burchidan sizni Amerikadan ko'p joylardan ulanishdi maske. Ketdim-ku sizni. Ham mana Arabistondan bog'lanishdi mana. Ana shunaqa ko'krak nishoni munosabati bilan Murod aka uylarni topib keldik mana. Bahona kerak edi. Bahona kerak edi Murod akaniki kelish uchun. Yo'q, juda ham nima deydi? Nima? Yo'q. Bir nima deydi? Kayfiyatni ko'tarib kutib oldingiz, endi yuragimiz bosib oldik-da. Qo'rqib turuvdi Murod aka, kimsa boray deb yuborasim deb. Mana Murod akamga, Murod akamga xalq bunaqa unvonlayu mehr muhabbatni berib qo'ygan. Mana menga aytishyapti, Alloh sizdan rozi bo'lsa, Murod Rajabovni kino sizni sog'indi deyapti. Abror Tohirov degan mana ko'rdingizmi? Muxlislaringiz. Yaqinda yangi yil kirib keldi Murod aka. Mana oldinda erkaklarni bayrami, undan keyin bahor keladi bizani bayramimiz. Shu munosabat bilan bir muxlislarga ikki og'iz bir narsa deng. Tabrik. Ya tabrik mi, nima desangiz ham. Tani joningiz sog' bo'lsa hammaylarni. Shukr. Men masalan oddiy muxlislarimizni yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Chunki bizani O'zbekistonda ko'pchilikka ayniqsa shunaqa rahbarlar bor, kerak emas ularga san'at. Kerak emas. Teatr san'atimi, kino san'atimi kerak emas. San'at xalqqa kerak aka. Xalq ko'radi. Sizni tarix tirik tarix deyishyapti mana, sog' bo'lishsin deyapti, duo qilishyapti. Hozir gapirib turganim uchun tirik tarix deyishyapti. Kuldirasizda. Yo'q, ko'p kuldirasiz akalar. Gapirasizda, u gapiradigan bo'lganingizdan keyin. Omon bo'lasiz. Omon bo'lasiz. Eng kuchli aktyor nomer один deyishyapti sizda aka. Robbim salomat qilsin ustozim deyapti.
Haqiqiy talant insonlar, bunaqa ijodkor, fidokorlar kam hozir deb debdi. Endi nima desa bo'ladi? Shu xalq ichida tomoshabinlar u bo'ldi, tushunadi. Endi imini hani tushunish kerak bo'lgan. Shu bizani haqiqiy san'atimizni xalqqa yetkazib beradiganini tushunmaydi. Ko'p narsani tushunishmaydi. Bilmayman nimaga. Taksiga olib shunaqa. Endi xalqni bir sal ko'nglini ko'taring aka. Tezroq tuzaling, tezroq chiqing. Bir iş, yaxshi filmlarda ko'raylik sizni. Endi xalqqa kayfiyati endi Qirg'izistondan sizga salom aytayapti Asranqul degan yigitimiz. Omon bo'lsinlar. Omon bo'lsinlar. Hammanglar omon bo'linglar. Endi xalq kayfiyati doim yaxshi. Qayerda bo'lsa ham yaxshi gaplar gapirishadi. Usulüçün yaşayız kenada. Usulüçün icatkiyiz kenada. Doğru. Emme. Namazı bulana. Halk cüdeyem hayacanlam ketti. Sağın yendiysem yudis işamiz. Yolun gəpirmiyman sizge. Ya dediniz ki hala, kimge gereyman dediniz, bana bizge gereysiz dedi mi ku? Ya, ben şahsen uzunlu nazarını tutup yanım yok. Umumi ya, anakım. Sanat, hakiki sanat, onun mahiyyatı, onun hani genime değil. Haqiqiy san'at deysiz-da, chetda qolyapti deysiz-da. Buni xalqqa zarurligi, kerakligi to'g'risida kamdan-kam fikrlar bordi. Qiziq menga ham kerak masalan. Murod aka, sizni bahonangizda men ham duolarga qoldim. Sizga menga rahmat aytishyapti. Sog'ingan insonimizni ko'rsatganingiz uchun deyishyapti. E, omon bo'lsin. Ne ko'rdingizmi? Mana shunaqa. Murod Rajabov, siz o'zbek san'ati kemtik bo'lib qoldi-ku. Tezroq qaytsinlar deyishyapti. Gulbahor Erqulova yozyapti. Murod akamizni ko'rib turganimdan xursandman. Juda ham talantli aktyor. Umrlari uzoq bo'lsin. Salom aytib qo'ying deyapti Gulbahor Erqulova. Jenisbek Piyazov ko'rayapti sizni. Jenis. Gulbahor. En güçlü sanatkarlarımızdan bittesi. Yani Jenisbek Piyazov man diye deyiptiler. Jenisbek diyem tanıyız ki? Talant buyam. Buyam zor yiğit. Şun bolan oynaş gelibse şu yiğit gibi yarış gelibse. Bana buyam siz, buyam siz ki salam et yaptılar. Salam at bu sille de. Jenisbek, korkarsan düşünün sanatta. Sanat ko'p ana qadar tushunadi. Qirralarini, boshqasini. To'g'ri. U yomon emas. Da, yaxshi judayam. Endi hammasini sizga o'qib berolmayman, qarang. Bir yuz, 200 ga yaqin odam tomosha qilyapti. Shu paytda o'zida dunyoni to'rtta qitasidan mo'shtoz kosmosdan ham ulanib qolsa. Murod aka. Andijondan salom muxlislar. Andijonli muxlislardan mana Xurshida Vahobjon qizi Andijon yozuvchilar uyushmasini raisi shekilli Xurshida. Juda aktyorlarni ijro etganlar deyapti. O. Murod aka, siz
tomoshabinga xalqqa kerakligingizni man shu jonli efirimdan bildim qarang. O'z bilardim, lekin siz ishonmayotgandingiz, mana hozir qarab shunaqa hamma siz duo qilyapti aka. Siz endi tuzalib filmlarga chiqmasangiz bo'lmaydi. Uni iloji yo'q. Keyin o'sha kitobni ham yozamiz ekan siz bilan bo'ldi. Mana kimlarga kerakligingizni mana shu ko'rganimdan xursandman. Ey, chars churs deyapti. Dima qayum sog' bo'lsinlar deyaptilar mana. Mana oho, juda buyuk insonlar sizga. Temir xotin, ha? Temir xotin. Temir xotinni Xonajon degan bola bor edi. Sinani daisi edi. Aktyor. O'sha temir xotinni ham o'ynagan u. Skandinaviyadan salom deyishyapti Murod aka. Aytdim-ku sizga, hozir muziklarga ham bor, yetib boramiz siz bilan. Ha, bo'ldi bu yog'iga, nazgina qoldi bo'lsa. Ey, qo'ysizchi, unaqa gap vobshim aytmang. Ertaga. Yo, mana, Gulbahor Erqulova sizga yozyapti, Murod aka. Bunday insonlarni juda ham qadrlash kerak. Ularni faqat millat san'ati qiziqtirib tashvishga soladi, o'zi emas, deyapti mana. Millatni san'ati uchun boshqa nima qiladilar deyapti. Piyazov Denisbek sizga rahmat aytibdi, shart deyishi. Kinoni qirolar mana deyishi. Murod aka bitta chars chors deyvoring. Gapirib bering. Ha, o'sha ha. Shu sizga bola bor, shu bola ishlagan edi temir. Temir xotindan oldingi kinoni. Temir xotin deyib ishlagani u bora. Mana shu minnasi yoqadigan narsa gapirsangiz bo'ldi. Buyuk kulib mazal qilib qaqola chars chors deb qo'yamiz. Shunday man aytgan edim. Xonajon mashin. Zo'r qilasan, chars chors deb o'zing yarashadi. Ajoyib narsa. Hech kim buyurmas. Shuni kinoda bir ishlatish kerak degan edi. Ishlating deyin. Kinoda ishlatganimda endi eshitib ko'rib shunaqangi xursand bo'lgani bola. Oxiri bari ishlatdingiz Murod aka. Ishlatmasa bo'lmaydi o'zingizga. O'zizga yoqqan detallarni olib ishlatgansiz-da shu. Ha? Nigora Hasanova degan juda bir chiroyli, ziyoli qizimiz bor. Qanaqa kitob yozasizlar, mikrofon ko'tarib boraman debdilar. Murod akamni hayotlar va ijodlari haqida yozmoqchimiz Murod aka bilan ikkalamiz. Mana shunaqa. Mana endi. Temir xotindagi topilmalar haqida gapiring. Yozaman desangiz, yozadigan chiroyli narsalar ko'p. To'g'ri. Endi ularni faqat topish kerak, o'ylash kerak. Aka, ana appetit приходит во время еды deydimi? Shundoq man kelib noutbukni ochsam, siz boshlasangiz, o'zi keladi birdaniga. Karmir Xodiyev sizni haqingizda yaqinda intervyuda gapiribdilar. Kelib ketganlar-ku, yaqinda Karim aka kelib ketdi dedingiz-ku. O'rtog'iz. Nima deb gapiribdi? Zaharli tomchilar spektaklidagi nima haqidadir. Zaharli tomchilar spektaklini qilganmidiz? O'ynaganmidiz? Shunaqa ish qilib. Mana shunaqa. Temir xotindagi topilmalar haqida gapiring. Bittasi mana raz, dva, v zali deb yozib yuborishibdi. Zali. Yo, zo'r dedi. Dile kambara. Dile bilara. Dile zo'r aktrisa. Mana bu yerda sizni o'g'lingiz bo'lib o'ynagan Karen Gafurjanov ham sizga salom deb aytdilar.
O'g'li o'ynagan ekanlar. Kechir degan filmdachi. Mana shunaqa. Farhod Bobojonov kursdoshingiz bo'lgan ekan-a Farhod qizlari. Ha, Skandinaviyadan shu qiz salom dedi sizga. Bu yerga ko'rsatuv qilishgan bir o'lkaga yetibdi. Bir o'lkaga. Mana har bitta filmlardagi so'zlaringizni bular yodlab olgan aka. Vuzali emas, vuzali o'qimagan deb yozishyapti. Ko'rdingizmi xalq? Har bir yod qilib olgansiz. Ana shunda hammasi xursand, qadrdon insonimizni ko'rgandek quvondik debdi. Farg'onada kelin tayyor debdi bittasi. Yo'q, Dima Qayum. Hamza Umarovlarni Shukr Qonlar haqiqiy izdoshi. Ha, yo'q, qatta gaplashyapti. Rahmat. Mana hamma duo qilyapti. Nosir Zokir Namangandan salom, agar tanisangiz. Mana endi aytaman. Mana shunaqa. Ko'pincha intervyuga chiqmasdim, boshliq emasdim, mana majbur qildim sizni. Qo'ymasam. Qarasam aka kamera ko'tarib kelsam, quvadiganga o'xshab ko'rindiz tez. Kamerani yoqib oldim, telefonnikini bo'lsa. Mana tomoshabinlar bilan bu odamni Temir xotinda o'ynagan zo'r bo'lgan, zo'r kam, shunaqa. Xo'p, aka, mana endi zrichilga bir og'iz yaxshi gaplarni ayting, shu bilan mayli jonli efirni tugatamiz. Yana gapiring endi shu odamlar uchun. Shitto zikamiz. Tugatmang deyapti. Aka charchadilar, charchatdik. Halidan beri o'tiribmiz, kel boshlarni qotirib. Masalan, hozir Skandinaviya, yo. Amerika, Kanada, Viyana'da yapılmasını ve salamda cevabı bu kavatını şartladı yürüştü bize vatandaşlarımıza oylandı. Nasıl var adı? Halkımız hamması. Dünyalaki saçılıp gitken halkımız. Aman bolsun. Hayırda bolışmasın ha? Aman bolsun. Çıkırıp hem de benim oylayan arzu niyetiyle, yiğitiyle. Hayatta her kim özgürüşü arzu niyetleri var. Şimdi arzu niyetleri, yiğitiyle kalmanız. Aman bolsun. Şu ahir gap aytdim, bitta chiroyli filmda tushib bering ekan aka. Tushasizmi, xudo xolasa, sizga yoqadigan ssenariy. Tushmaysizmi, bo'ldim. Boshqa intervyulariga o'g'liga va'da bermayman. Bo'ldi, mana yo'q, yengil o'ynayotganda, yengil chiqayotganda rol o'ynasam gapirsam. Lekin bizaga bunaqa deb nima o'rgatishgan ustozlar, Murod aka, jurnalist bo'lmoqchi bo'lsang, haqiqiysi, eshikdan haydasa teshikdan kir bor. Lekin ol o'sha aytmoqchi bo'lgan ishingni qil degan. Men siz va'da bersangiz, men va'da bera olmayman. Xudo xohlasa, yana bir yaxshi munosabatlar bilan siz bilan uchrashamiz yana. Men sizni tinch qo'ya olmayman. Uzr. Sağ bo'ling. Rahmat. Sizni tomoshabindan ajratib qo'ya olmaymiz. Sağ bo'ling aka. Sizlarga ham rahmat, Facebook do'stlar. Katta rahmat. Hammanglar salomingizni hozir efirdan keyin o'qib beraman, xudo xohlasa, imkon darajasida. Xayr, xo'p.